Tug'ilgan kuningiz bilan, tug'ilgan kuningiz bilan, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Yig'lay turganlar yig'lamay qoldi. Ana zo'r tug'ilgan kun bo'ldi. Bo'ldi endi. Yomon bor. Cho'paylar, so'rib tashlaveramiz. Mana qorayib tushmasin. Mana ham tug'ar ekan. Mana. O'chiring, o'chiringlar endi. Qilinglar. Va bittasini qo'ydik. Happy birthday to you. Ana. Tabriklaymiz. Iloyim yuzlarga kirgan sen. Ilohim, ikkovinglar ham yuzlarga kirib yuringlar. Bayram tugadi. Muhammad Azam esli, aqlli, qori yigit bo'lib, Biylakina shunaqa o'tiradi. ayasi bilan dadasiga dastyor, esli, aqlli yigit bo'lsanglar. Ey! Ana qolib ketdi. Ona turganimda qo'lim tegib ketdi. Endi Bo'ldi, kim kesadi? Men kesaman.